Do'stlar, bizani korxona Xitoydan O'zbekistonga minor kranlarni yetkazib beradi, люлька, подъемник, bu kranlarni ijaraga beramiz yoki lizing orqali olsalaringiz bo'ladi. Kranga oid nima savollaringiz bo'lsa, bizga aloqaga chiqaveringlar. Bizada Metistroyni o'zini sayti bor. Saytda kran, люлька, подъемник larimiz bor. Ehtiyot qismlari, undan tashqari montaj, servis, demontaj xizmatlari ham bor. Har bitta mahsulotimizga kafolat beramiz. Xitoyni o'zidan yetkazib bersak korxonalarimizga, kran narxi ancha arzon chiqadi yoki Toshkentda ijaraga desalaringiz ham, Bektemirda bazamizda 8 tonnadan 12 tonnagacha kranlarimiz tayyor turibdi. Har bitta mahsulotimizga kafolat beramiz. 24:7 колл-центр imiz ishlaydi. Nima savollaringiz bo'lsa, bemalol bizga beraveringlar. Boshlaymiz. Bizada armiya setkalari наличие da 100 dan 160 gacha bor. Sifatiga kafolat beramiz. Доставка tekin. ZLP 630 люлька larimiz наличие da bor, uch xil turi, xohlagan turingizdan bor. И xohlagan количество da beramiz. Sotib olishlaringiz yoki arendaga ishlashingiz mumkin. Undan tashqari, mana yangi karalarimizni ham olib kelib qo'ydik. 3,5 tonna ko'taradi, 3 metr balandlikka. Вездеход. Так, подъемник larimiz 6 metrdan 18 metrgacha barchasi наличие da bor. Ularni arendaga yoki sotib olishlaringiz mumkin. Kranlarimiz 8 tonnadan 12 tonnagacha XMG Zomlin kranlarimiz наличие da bor. Bularni sotib olishlaringiz yoki bularni ham arendaga ishlashingiz mumkin. Минимальный vaqt 6 oy. Установка, montaj, demontaj, seksiya, belbog' bizada mavjud. Ustalarimiz bor. Xohlagan область laringizga, xohlagan joylaringizga установка qilib berishi yoki bo'lmasa заказ qilsalaringiz, materiallarni chiqarib yuborishimiz mumkin.